Assalomu alaykum, hurmatli aziz bozor shamoli kuzatuvchi obunachilar, sizlar bilan bozor shamoli. 2024 yil 24-iyul hafta kuniga chorshanba. Biz hurmatli obunachilar, Yazevon mol bozoridamiz. Chiroyli qilib sizlarga bugungi bozorda narx-navosini yoritib beramiz. Qo'ldan kelgancha albatta mehnatlarimiz yoqsa bittadan like bosib, kommentariya chiroyli fikr mulohazalarni qoldirib olasizlar. Siz uchun mehnatda charchamaymiz. Aka, bola nima bo'lsa ekanda? Nechinchi bolasiz bu? Sutini ichdi. Ikkinchi bolasi, bolasini ovoz 25 litr sutga olaparodi ishqozlari. Hurmatli obunachilar, kanalimizga mehmonlar, o'ng qo'lingizda obuna bo'lish yoki podpisatsiya tugmachasi bor. Obuna o'p bo'lsangiz, siz ham bizni kiritib borayotgan videolarimizni birinchilardan muntazam ravishda kuzatib borib turasizlar. Puli nechi pul aka? 30 kami bor. 33 million kami bor. Bozor savdo qildimi? 30 o'tib bering deyapti. 30 millionga o'tib bering deyapti. Yaxshi, chiroyli mol ekan, yosh bolasi, novvoz. Nomer beramizmi? Qiziqqan ishqozlariga 94-lik. 981. 981. 2200. 2200. Kelishib bo'lsangiz, dastavka qilib beraverasizmi? Toshkentgacha dastavkasi. Toshkentgacha dastavka qilib beriladi. Dastavka xizmatlari qilib beriladi. Yo'q, bozorni. Nechi pul usta? Nechi pul savdo bo'lyapti? 23 million. 23 million. Bola nima? Nechinchisi? Ikkinchisi. Ikkinchi bolasi, bolasi novoz 23 million savdo qilyapti. Nechta suti bor buning ustida? 15 ta bor. 15 litr sutga. 23 million so'm. Yaxshi. Buni bolasi nima aka? Novoz. Novozcha. Hosil 23 millionlik molda ham yo'q-ku bunaqa hosil aka. Gap yo'q. Nechta tuqqan bu? Uchinchi bolasiz. Uchinchi bolasiz. Bola novoz. Puli nechi pul aka? 18 million ishlandi. 18 million kam bor. Bozor savdo qildimi? 16 ga bering deyapti. 16 millionga o'tib bering deyapti. Xo'jalik bob sut yo'nalishi deb olganda jonivorni. Masalan, qiziqqanlarga nomer bormi aka? 90-li 631 5505 ishqozdan akamizga aloqa chiqib o'rasizlar, ammo hosili gap yo'q. Bozor shamoli aka. Jonivor yuvoshligini qarang. Bo'ladi ko'p sog' men yerga. Bo'ladi, bo'ladi. Marayasi. Davom etamiz. Oshna, bu nechinchi bolasi? Uchinchisi yo'q, ikkinchi bolasi. Suti nechta? Bola xonachi 20-25 litr atrofida suti bor. Pulichi aka? 30 million kami bor. Bozor savdo qildimi aka? 25 million. 25 million savdo qildi. Berilmayapti. Qiziqqanlar nomer beramiz. Ha, hozirgi bitta uni bilan. Yana aytib beraman. 31-55-05 birinchi bolasi. Hurmatli obunachilar, ishqozdan dastavka qilib beraverasiz. Ustiga bor, bor. Ha, dastavka qilib beraverasiz. Kelishilsa dastavka xizmatlari bor. Oddiy. Yerim olaganda jonivor, bozorni bersin. Qiziqqanlar aloqaga chiqib o'rasizlar. Gap yo'q, davom etamiz. Usta, bu nechta pul qilyapti? 23 million, 22 million 500 ming savdo qilyapti. Qonnida ham bor? Yo'q, yo'q. Suti nechta? 10 ta, 10 taga olasiz. Nechinchi bolasiz? Ikkinchi bolasi, tushi 6 yurak, bolasi novoz, 22 million 500 ming 22 savdo qilyapti. Ha, mol chiroyli, yirik mol ekan. Savdo bo'lyapti, savdo. Taom nechi pul so'rayapti hozir aka? 21 so'rayapti. Hozir 21. Yaxshi, 21. Boshdan sen taom. Yarimga bermayapti. Kam so'ragan har do. Nima dedim men ham? So'ravering, tog'a. Yaxshi, bozorini bersin. Bor ikkov tomonidan ham tepkaydan tushmaydi. Qiziqqanlarga nomer beramiz. Enasi qo'yilgan, qo'yilgan. Yo'q, yo'q, qo'yilmagan. Endi keldi u, tayyor. Ikkovlikda. Bola ham shu ancha muhim bo'pti. Aka, ishqovozlarga nomer beramiz. 88. 88. 980. 4741. 4741.
اشخاصان علاقه ایش خور است که لش بازی لاست و خدمت داره یا بیا آقا بو نیتن چی بالاست بو؟ برنچ بالاست بالا نمه خونه چی من؟ نو باسته سوتو نیشته؟ 5-6 لیتر 5-6 لیتر بالاست نو باسته برنچ بالاست سه؟ نیچ پل پله؟ 15 میلیون بازار نیچ پل قلده؟ 13 میلیون سومی ساتلمه یپسه یاش پل ینگلدن سوره گلده Kızıkan şifazdaya numar veremiz mi ki? 90'lı. Aha. 531. 77888. 77888. Cansurbek. Cansurbek'e alakaya çıkıyorsun. Bu ne için çıvalas ki? 3. balas. Bala ne olmaz mı? Sütü ne işte? 4-5 litre bala ne olmaz. Külü çeke ki onu? 16 milyon ekran var. 16 milyon ekran var. Bazar sağda mı? 13 13 milyon kılış yaptı. Yakışık pülü yengeleden sonra gelirler ya. Nömer var mı şıkkazları ya? Yok. Oldu yapıyor pazar izleriz. İlahım yakışık pülüye sattım. Neç pülü ki? 11 milyon. Valla ne ovası çeken ne? Ne ovası? 11 milyon 500 bin sevda kılı yaptı hekamız. Ama deyken 13 yerim de yaptı. Açtı ne vakit böyle? Ha yapıyor. Koydan çiçek attı rava kendine. Koydan çiçek attı. Yapıyor, çıraylı var. Bazarını versin. Hani bunu yenen sanki? Satı var diyorsun. Bu neç mi? Neç mi olsun? 3 milyon 400 milyon satma yaptı. Bu nazim mi bu? Bu nazim. Bu nazim çeşiyor. Nomer izberensin mi kızı karlı? Ha satılı getirdi. Satılı getirdi. Beyaz mı oldu? 99 de. 305. 305 40. 45 40. 45 40. Aloqaya chiqarasizlar shubhasiz. Yillar ham bor yana bolalar. Yapıyor bozoringiz versin. Qaysi bolani oling? Rossiyada bolalar ham ko'rsin. O'rtalari bor Rossiyada. Nechta sutmi? 5 litr. Nech litr? Bolani ovoz nechinchisi? Birinchi bola. Pulichi aka. 13 millionga bermadim. 13 million savdo qilish. 5 litr sutga bolasini Bozorni vers. Aka bu nechinchi bolasi? 5-chisi. 5-chi bolasi. Bola nima? Ovoz xonasi. Ovozcha. Sutchi aka. Suti 8 ta. 8 litr sut ya. Pulini nechmi so'rayapsiz? 13.5. Kılıç yaptı. 13-13.5 ya satma yaptı. Yapıyorum. Mazarını veririz. Kası biri satıldı. Kası biri satıldı. Hiç mi? 9.500.000 satmaya çalışıyor. Yakın ya. Yakın ya. 9.500'ye satılırdı bu ağız. Bu ağız şu ağızları. Devam et abi şuraya. Bu boğaz mı bu ya? Usta bu ya boğaz mı? Boğaz. Neç aylı? 2 aylı. 2 aylı? 2 aylı boğaz. Pülü çeç bu? 10.5. 10.5 milyon kılıç yaptı. İşi pazarında. Ama yok mu şuraya? 2 aylı boğaz. Aka bu nechinchi bolasi? Birinchi bolasi. Suti nechta? 3-4 litr sovuq qolgan, endi yuboramiz. Novosmi? Bolasi novos. Birinchi bolasi 3-4 litr sovuq qolgani bolasi ham yuritgan. Puli nechmi? 3 litr sovuq olib, qolganini hammasini bolasi yemaydi. 3 litr sovuq olib, qolganini yemaydi. Bolasi baylanib turadi. Puli nechi pul aka? 22.5 lir. Nechi pul qildi? 100 ming kam 18 qilishdi. 100 ming kam 18 millionga sotilmayapti ekan. Yaxshi. Talab bo'lib qoldi mo'lingiz. Yaxshi bozorni versin. Yaxshi pullarga sotib oling. Bu nechi pul bo'ldi usta? 16 millionga sotilibdi. Bolasi novosi yoshidan. Buni syomka qiladi, yaxshi. Bozorni versin. Shularning kelishi bo'lmadi 16 million. Aynan.
Sotil yanida endi. Yaxshi bo'lar, barakasin bersin. Ha, endi bir oylik qochib qolgan bo'lsa, endasi bu bor. Shunaqa zo'r. Bu necha oylik? Bo'g'ozmi? Bo'ldi, siyom yaqamiz. Bozoringiz bersin. Bu necha pul bu bo'g'oz usta? 11.5 kam. Necha oylik? 8 oylik. 8 oylik. 11 million 500 ming kami bor ekan. Bozor savdo qildimi? Savdo qilishyapti. Nechmi? Har xil ish ko'p savdo bo'lyapti. Balanti. Balanti kam 9.5 9. 9.5 9 atrofida. Nechanchi qoringan bu tishi bormi? Ha, tishi, tishi mol, tishi bor. Nechanchi qoringan? Bo'lsa 5-chi qoringan. 5-chi qoring. Yaxshi, davom etamiz. Hurmatli obunachilar, davom etamiz videomizni. Aka, bu nechinchi bolasiz? 3-chi bolamiz. Ustida. Ustida. 2-chi. Qornida ham bor? Necha oylik? 1 oylik. Qornida 1 oylik yumoni bor. Bolasi novozsa 12 litr sutga 2-chi bolasi. Puli necha pul aka? 26 million. 26 million so'm. Bozor o'shayapti. Bozor savdo qildim aka. Nega yo'q? 26 million kami bor ekan, hali bozor savdo qilmabmiz. Bozorni sin davom etamiz. Usta, bu nechinchisi? Usti nechta? 13-ta. Bola xonachimi mana? Bola xonachi. Bola xonachi 13 litr sut, 3-chi bolasi. Shet shovozlar, yomon chiroyli bola. Puli nechi pul? 21. Bozor savdo qildimi? Qildi. Nechi pul? 18. 18 ga sotmayapsiz-da. 18 millionga sotilmayapti. Savlar ham chiroyli ekan. Nomer beramizmi shu qoziga? 95-li. 970. 970. 0045. 0045. Shu qozdan aloqa qilish bo'ladi. Qaysi birini savdo qilyapsiz? Yaxshi oldimiz-da. Nechi pul? 24-gacha ekan. Hurmatli obunachilar, hozirgi mashmolimiz 24 ga chichakam savdo bo'lyapti. Ko'rsatdim o'tdi-ku. 24 ga olishdi. Sotildimi? 24 millionga sotildi. Beradi. Sotadi bu kredit. Qonida bormidi buni? Yo'q, yo'q. Mayli yo'q. Maqilanda sotadi. 7 million ketdi-da bu. 24 millionga sotilibdi. Kommentariyada qoldiringlar, 24 millionga arziydimi? Fikrlaringizni qoldiringlar. Davom etamiz. Bu nechinchisi? 3-chi bolasi. Suti nechta? 3-chi bolasi suti 10 litr, bolasi xonachi. Puli nechi pul? Puli nechi pul? 18 million kami bor. Bozor savdo qildimi aka? Nechi pul qildi? 16? 16 millionga sotmayapmiz. Shu bozorni emas. Savdo bo'lyapti. Nega ishonma? Hurmatli obunachilar, 13 million savdo bo'lyapti. Akalarim savdo qilyapti. Bolasi xonasi. Yaxshi savdo bo'lyapti. Bu nechta suti bor buni? Ne sütü, ne işte bunu sütü, sütü? Sütü? 5 litre var. Neçinci balası? İkinci balası 5 litre sütü, 13 milyon sağda oğlu yapacağım. Şekerlerin sağda oğlu yapacağım, bozağını veriyorsun. Ölge çıkıyor. Bola da oman sıpata, gene balası. Bola ne oman? Sütü bu iş. Şekerler yem yaşlı sıkıldı bana. Sütü ne işte? Sütü geldi, çölde yem yürgen. Biro bilmaydi, ha? Bolasi yemib yurgan birinchi bolasi. Sutini bilishmas ekan. Puli nechmi? Puli nechmi? 6 millionga chichakam bo'lyapti. Savdosi, ha? Chichak olib, 6 millionga chichakam savdo bo'lyapti. Chiroyli bola ekan. Yaxshi narsani. Sug'da qattiq ketyapti. Mana uni 13 million qilishdi. 13 million qilyapti, ha? Bola xonasi. Bolasi xonasi. Qattiq savdo ketyapti, gap yo'q. 13 million savdo qilishi. Ovozi ham bahayatda 15 million olib turadi.
Oshna nechinchi bolasiz? Ana bolam. Do'st nechinchi bolasiz bu? 2. Suti nechta? 2-chi bolasi, bolasi novvosi 10 litr sutga. Nechta pul so'rayapsiz? Nechta pul so'rayapsiz aka? 22. Bozor nechta qildi? Bozor 18. 22 million narx aytilyapti, 18 yarim savdo bo'lyapti. Qonida bir oy yo'q qo'ygan. Bir oylik yumoni bor. Nomer berasizmi ishqozlaringiz? 91-li. 044 7907. 79 07 07. Qiziqarlar lobaysi ko'rasiz. Bozorni berasiz. Aka suti nechta buni? Unda beryapman, hozir. Bolasi xonasi 10 litr sutga hozirgi paytda yangi tug'ilgan. Tishi nechta buni? 6 ta. 6 tushiray. Puli nechta bu? 17 million 500 ga sotmayapsiz-a? 17 million 500 ming savdo qilgan. Bu nechta bo'ldi? 17 million 500 ming bozorda savdo qilyaptigan. Qiziqqanlarga nomer beramizmi aka? 90-li. 369 12 10 ishqozlarning aloqasi chiqib orasida. Kishi bozorni bersin. Aka buni oldingizmi buni? Sotiladi. Nech pulga? 17. Bolasi novvosmi? 17 million 300 mingga olishdi. Nechinchi bolasi ekan? Sutini nechta edi? 2-chi bolasi 7-8 litr, nech pul bo'ldi? 17 million 300 ming so'm bo'ldi. Bozor ham yaxshi bo'lib qopti, hurmatli obunasizlar. Gap yo'q, bozorni bersin. Aha. Aka bu nima bu? Yakkami bu? Yo'q, bo'g'ozmi bu? Bo'g'oz. Necha oylik bu? Bir oydan o'tgan. Kech kelganda. Suti nechta buni? 15 litr. 15 litr sutga. Karobkani qarang bunday jonivordek. Puli nechta pul aka? 25 dan tushib beramiz endi. Bozor nechta pul qildi? 21 qilyapti. 21 million so'm qilyapti. Nechta tuqqan? Ikkinchisiga bo'lmas. Ikkinchisiga bo'lmas, gap yo'q. Qiziqqanlarga nomer beramizmi ishqozlaring aka? Ayting aka. 91-li. 118 118 55 05 55 05 qiziqqanlarga aloqasi ko'rasiz. Ovamol o'ta polvon, yapti ochig'i. Beldor, sifati ham zo'r, 5 plus. Davom etamiz. Aka bu nechinchi bolasi? Sotdingizmi? Nech pulga? 13 million 400 ming. 13 million 400 ming. Yo'q, zotda savdo bo'layotgan-a? Ha. 13 million 400 ga sotilibdi. 13 13 million 200 qilishyapti dedi. Bu ikkinchi bolasimidi? Bolaxonasi. Hurmatli obunachilar, yaxshi bozor bugun juda ham ko'p sigirlar. Yaxshi bo'lyapti. Sotilib ancha selsinib qoldi. Bu nechinchi bolasi aka? Nechinchi bolasi? Kechki bo'g'ozimda olganman. Bilmaysiz-a? Bolaxonasimi? Bolasi xonasi nechta suti bor? 6 litr. 6 litr sutga. Aka uka birodarlar, 6 litr sutga bozor nechta pul qildi aka? 16 million savdo qilyapti. Hurmatli obunachilar, bugungi bozorda qo'ldan kelgancha ko'rsatib o'tdik. Videolarimizda gaplarimizda kamchilik bo'lsa, minbar uzr so'raymiz. Mehnatlarimiz yoqsa bittadan aktib bosib kommentariyada chiroyli fikr, mulohazalaringizni qoldiraverasizlar. Hammalarga rahmat bo'lamiz. O'zingizlarni ehtiyot qilinglar. Keyingi siyomgalarda görüşgünce. Sağ bo'linglar, salomat bo'linglar. Rahmat hamma.